Olamni chiroyi insonlar bilan butun bo'lganidek, matbuotni tomiri jamiyat suvi bilan doimiy sug'orlab turadi. Demak, hayot bor joyda rivojlanish, taraqqiyotdan nishona bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrli muxlislar, e'tiboringizda Munavvar kun dasturi. Xizmatingizda Nodira Sodiqova. Bugun biz matbuotni o'tmishi, buguni va ertasi haqida suhbatlashamiz. Bu borada bizga esa O'sh sadosi ro'znomasining jurnalisti Santalatxon Fayzullayeva yordam beradi. Avvalo Santalat opa, studiyamizga xush kelibsiz. Keling, dastavval ko'rsatuvimiz ananasiga ko'ra bir go'zal dilrabo qo'shiq tinglab, kayfiyatlarimizni ko'tarib olaylik. Demak, navbatni go'zal bir taronaga beramiz. Qancha san tomon yursam, yana yurgim keladi. Kunda oy yuzing ko'rsam, yana ko'rgim keladi. Qancha san tomon yursam, yana yurgim keladi. Kunda oy yuzing ko'rsam, yana ko'rgim keladi. Seni go'zalim desam, sözü asalim desem, sana güzelim desem, sözü asalim desem, küyüm gazalim desem, tarifim kem buladı, küyüm gazalim desem, tarifim kem buladı, kança sen tamam yürüsel, yana yürüdüm kilalı. Yüzün görsem yana kurgum kiladı. Özgeni gözüm görmez, özge sen kabuk bulmaz. Özgeni gözüm görmez, özge sen kabuk sandik quvonib kulmas senla kulgim keladi sandik quvonib kulmas senla kulgim keladi qancha san tomon yursam yana yurgim keladi kunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi san tomon yursam yana yurgim keladi kunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi kunda oy yuzing ko'rsam yana ko'rgim keladi yana ko'rgim keladi yana ko'rgim keladi Sizlar
sizler Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Bizni intimoq.kg sayti orqali, shuningdek Facebook va Twitterdan Intimoq radiosi deb izlab topib ko'rishingiz mumkin. Studiyamiz mehmoni O'sh sadosi gazetasining jurnalisti Saltanatxon Fayzullayeva bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, bugun biz matbuotni o'tmishi va bugun haqida suhbatlashamiz. Saltanat opa, suhbatimizni boshlaymiz. Aytingchi, bugungi kundagi matbuotimizni rivojlanish davri va o'tmishi haqida sizning fikrlaringiz qanday? Assalomu alaykum. Muhtaram muhlislar, men avvalo sizlardan uzr so'rayman. Ozgina tobim chatoq edi, lekin sizlar taklifingizni rad qila olmasdan keldim shu yerga. Endi matbuotni bugunga qadar o'tmishi, bugun haqida so'z yuritadigan bo'lsak, bu matbuotsiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Men shu yerda o'zbek matbuotiga to'xtalmoqchiman. Negaki biz hali Qirg'izistondagi o'zbek xalqlari hozir O'zbekiston bilan uzilish bo'lib qolgan, o'zbek matbuotini ola olmaymiz. Ayni paytda shu o'zimizda bor narsalarga suyanishimiz, tayanishimiz kerak-da. Masalan, biz O'z sadosi gazetasi agar o'tmishga qaytadigan bo'lsak, bir paytlar kolxoz haqiqati, undan keyin Lenin yo'li, O'z sadosi bo'lib yashab kelyapti. Birinchi marta Bishkekda chiqqan Respublika gazetasi bo'lib, Qirg'iziston haqiqati bo'lib. Undan keyin O'shga ko'chib keldi. Mana chiroyli binolarni ashu hozirgi burungi nashriyotni binosi asosan shu O'sh oblast gazetalari O'z sadosi uchun tamal tosh qo'yilib qurilgan. Lekin vaqtlar kelib, o'zimiz uchun qurilgan binodan chiqib ketib, ijarada yashaymiz hozir. Ayrim rahbarlarimizni aybi bilan, xatosi bilan. Endi bu matbuotda, masalan, shu bizning gazetada juda ham ko'zga ko'ringan jurnalistlar ishlagan. Bizi O'sh sadosi gazetasida qaynagan qozonda qaynab pishgan jurnalistlar O'zbekistonga borib eng mashhur jurnalistlar qatoridan o'rin olgan. Aytsam, bularni qaysi birini aytish mumkin? Juda ko'pchilik ishlagan. Ularning kitoblari chiqqan, teatrlarda spektakllar qo'yilgan, boshqa-boshqa bir tahsin maqtovlarga ega odamlar bo'lgan. Biz gazetaga kirib keldik bir guruh yoshlar. Bu 70-chi yillardan keyin. Shunda mana O'sh janrdagi gazetasi, Eho O'sha, O'sh Leninskiy put, Lenin yo'li gazetalari bir binoda yashardik. Ularda jurnalistlari hali bizga havas ko'zi bilan qarardi. Odiljon aka obidibki, sen juda ham baxtli redaktorsiz. Sizning qo'lingizda shuncha yosh kadrlar bor derdi-da. Kadrlar juda ko'p bo'lganmiz. Endi ana shu birga kelgan tengdoshlaringiz orasida hozir siz bilan birga ishlayotganlar ham bormi? Endi vaqtlar o'tib, zamonlar o'zgarib, ko'pchilik haligi mustaqillikka chiqqan paytimizdan keyin biznesmen biznesga urushib ketdi ko'plari. Bularning ichidan masalan endi samoqli odam qo'yganmiz. Ahmadjon Muhammadjonov, men, undan keyin mana Muhammad Solih Ismoilov, keyingi avlodga ozgina mansubroq o'g'li Tojiboyeva, shularimiz asosan. Endi bugungi kundagi rivojlanish davri haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Endi bugungi kunda mana e'tibor beringlar, hozir yoshlar biz shunaqa bo'lganimizki, redaksiyaning uy eshigidan bizga hali maktab yoshimiz, uy eshigidan sal qovog'ini ochib qo'ysa, bu eshigidan kirib kelardik. Hozir nimagadir yoshlar ko'pincha o'zlarini televiziya, radio ko'ryapti. Aslida matbuot qozonda qaynamagan odam radio, televiziyani ham haligi mahoratli jurnalist bo'la olmaydi. Gazeta tili bilan pishgan bo'lsa, nur ustiga nur. Endi Santalat opa, bugungi tezkor axborotlashuv jarayonida ommaviy axborot vositalarini o'rnini qanday baholaysiz?
Endi ommaviy axborot vositalari biz agar radio, televizionani hisobga olmasak, mana internet kanallarini bu matbuot organi albatta kerakli narsa. Albatta. Nimaga deganingizda mana hozir bugun mana bizni peridachimiz ketyapti. Ya bir sohbatdan keyin yo'q. Uni kimdir ko'ra oldi, kimdir ko'ra olmadi. Gazetada chiqib qolgan narsangiz uyda turar, saqlanib. Uni oilani yani boshqa bir a'zosi ko'zdan kechiradi. Hech bo'lmaganda maktab o'quvchilari ko'zdan kechirishadi. Shuning uchun bu matbuot yashash kerak. Gazeta yashash kerak. Albatta, katta rahmat. Aynan siz mana yetakchi jurnalistlardansiz da sovet davrida ham ishlagansiz. Hozirgacha ishlab kelyapsiz. Ana shu davrdagi bilan hozirgini solishtirib ko'rsak, masalan, o'zingiz masalan biron bir narsani yozish kerak, ana shu narsani yomonlab yozishga to'g'ri kelib qolgan paytlar ham bo'lganmi xizmat? Nodiraxon, ESR vaqtida LIT degan tashkilotlar bo'lardi. Bizda OBLIT. Bu tashkilotda o'zbek tilini, qirg'iz tilini, rus tilini mukammal bilgan odamlar ishlagan. Ular gazetalarning har bir sonini ko'zdan kechirishgan. Masalan, o'chirib yuboradigan yillarni o'chirishgan. Qaysi yillar? Mononcha yong'in bo'ldi, mancha odam o'ldi, bir yerda samolyot halokatga uchradi, yo poyezd halokatga uchradi, bular o'chirilib ketgan, chiqmagan. Yoki hali militsiya beradigan axborotlarni ichida har qanday hali chopdi, otdi degan so'zlar bo'lib qolsa, ular o'chirilib ketgan. Mana shu yangi hali o'zimiz katta ko'prik bor hozirgi ko'prik. Ashu ko'prikni butguncha biz o'zimiz ham bilmaganmiz. Shunaqa haligi sekretlarga sir saqlanib qurilganda. Endi to'r qator narsa uchun masalan kichkina bitta xabar ham e'tiborda turgan. Partiya sovet tashkilotlarini e'tiborda turgan. Hali loqaydli bo'lmagan matbuotga nisbatan. Inekiga men hozirgacha o'zim afsus qilib yashayman. Bitta feliton yozganmanda topshiriq berishib. Shu feliton gazetaga chiqqandan keyin direktor ishdan olingan, qo'l ostidagi xodimlar ishdan olinib ketgan. Endi u feliton rosa muhtojdi. Yaxshi yozilibdi, shundan kerak bo'lsa o'rganish kerak deyishib. Lekin hozirgacha shu odamlarni qo'qis ko'chalarda ko'rib qolsam, uyatib ketaman. Qayerdan ham yozgan ekanman shu felitonni deb-da. Endi haligi matbuot organlarida odamlar ozgina hayqishgan. Endi hozir hali erkin bo'lib qoldi. Mana gazetalarda nima bo'lsa gazetada ozgina turmizlanib qolamiz. Tezkor axborotlar deymiz, televideniya, radio, bulardachi birinchi hali odamlarni tortib oladigan narsa bu haligi odamlarni tashvishga soladigan fojialar, fojiali xabarlar, shuni ab chiqish bilan odamlarni o'zlariga qaratishmoqchi bo'lyaptimi? Men umuman shu narsaga qarshimanda. Mana yaqinda bir shunga to'g'ri kelib qolib, Rossiyada 3 oy turib kelishimga to'g'ri kelib qoldi deng. Qaysi kanalni burasam, ashi qonunga qarshi bo'layotgan ishlar, odamlarni otib ketayotgan, chopib ketayotgan, men ashga yomon bo'laman, shunday yillar ko'rsam nimaga? Biz endi borib shu darajaga yetyapmizmi? Yoki buni o'ylayman, boshqa narsalardan izlayman bu aybini nimalardan deng. Biz mana Kubada o'tgan yili radioda eshitib qoldim. Umuman internetni kiritishmagan ekan. Kiritishdi 146 ta tochkaga ruxsat bergan ekan hukumat tarafidan. Shu hali yoshlar tarbiyasi buzilmasligi, odamlar orasida har xil nimalar bo'lmasligi uchun. Endi burun ko'ring. Mana kinolar ko'rsatar televizionalardan, spektakllar hali odamlarni vatanparvarlikka, harbiy vatanparvarlikka, insonni insonga bo'lgan mehr muhabbatini oshirish, insonni insonga tuyg'ularini shakllantirish, ashunaqa bir ruhda bo'lgan kinolar. Endi ana shu internetni bizga keragi bor deb o'ylaysizmi? Endichi Nodiraxon, masalan ashunaqa otdi chopdi kinolarni agar menda shu narsaga imkoniyat bo'lganda umuman shunaqa kinolarni hech birorta kanalda ko'rsatilishini istamasdim. Endi sizni hozir fikringizdan so'zingizni bo'ldim, uzr. Internet
Kerekmez deyip duyuluyaptı da mı deyip? Yani internet kerekmezsem diyor muyumuz? Lekin şunu bir tartıblı yol geçiriş gereğimi. Mesela özüm nevaralarım şu kompüterde birinci çıkan doğa bergenimiz. Lekin hazırlıkça ruhsat vermiyor internetki ulaşın şeke de. Bu ay uleyli dedim. Ertem yok internetki ulanmışlar. Tep yani de biz hali o ailede babalarımız azgini nazarat kıp duruşumuz gereğimi. Çünkü ular bizi, yaşlar bizi ertemiz, geleceğimiz. İhtimal şulardan yaşlı jurnalistler çıkart, başka babalar. Yani mesela orkada kop gitmiydi mi ana şu zamandan, eğer babalar? Yani de biz hali orkada kop gitmiş hafı boyan bulan bizde. Lekin ondan hafli cerrahiyalar aldığında türüp de. Mesela bunu adamlar kondan çöçürdü yaşlar. Hazır kondan çöçüş yok. Kere olsa haligi vahşilerce adamki taşarışlar. Rahmat. Santala tepe endi bana şu jurnalistika olamiga kirib kelishingizga nima turtki bo'lgan, nima sabab bo'lgan? Shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Nodirxon 68-yinchi yillar qizlarni o'qishga, o'qishi bir yerlar uzoq shaharga borib o'qishlari ancha problema bo'lgan endi otalarda yo'q. Qiz bola o'qishga borishi mumkin emas, shunaqa deb. Meni otam rahmatlik dastlabki mexanizatorlardan bo'lgan shu janubda. Men şu dadam, yani kere bulsun suratını görsatık mı? Mayla, suratını görsatışız mümkün. Ama. Aha, tasarçılarımızdan iltimos kılamız. Kattaroq görsatı berişini. Yani şu adam. Demek ki, jurnalistikaya kirip kalışızge, otangiz sebep çubu. Otam, gerçekten kalhuz çubusuyam, haligi juda ziyoli insan bugün. Men yoshligimdan eshitganman. İshoq Razaq degan nomdi, Usmon Yusup degan nomlardi. Lekin bular kimligini bilmasdim. Dadam aytardi, o'sh paytlar derdi, hali urush yillar, unda avvalgi ocharchilik yillar. Dadam aytardiki, bu mexanizator derdi, mexanik viloyat hokimi darajasidagi inson, sabab uni qo'lda bu deyib bor derdi. Dadam benim adım ikide, saltanat bu ozonatı, bu hujjatlarni ham yok ketgan adım. Yani bitti adım var Xosiyatxon deb. Bu Xosiyatxon ko'proq ishonadiganlar biladi, qarindosh urug' biladi, mahallam biladi. Men deb bo'lgan. Men tug'ilgandan keyin oradan bir vaqt o'tib, Iso Razaqov, Usmon Yusupovlar nimaga dadam boshqarayotgan varaqa chistitilga kelishadi. Vaqtal ko'rik chuvish apparatlari. Ini qarasi Rossiya yaxshi ishlayapti, ham yo'q. Ini yetti qop bu dedi, mukofotga yozgan ekan dadamga. Aha, Santara topa, shu yerda suhbatimizni to'xtatib turamiz. Uzr, reklamaga vaqt kelib qoldi. Muhtaram Aniyajon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Navbatni esa reklamaga beramiz. Tarifdan dodon charchadingiz mi? Birinde tüyün içindeki çalular arzanra. Başkasında SMS'ten bağısı tümün. Üçüncüsünde internetten abonentlik tölümü yok. Eğer de uşunun bağırı bir tarifte olsa en mıttı olmam. Mıttı tarif. Çalular SMS internet polgono elitinden. Ar bir üyde bakıt sakçılar var. Alt terezi жана текчеде да болушу мүмкүн. Биз сүйүз. Кыялданабыз. Кубанабыз. Жана сүйгөндөрүбүзгө кубаныч тартуулайбыз. Ал эми биздин бардык бактылуу окуяларыбыз Нурпен пластик терезеси жана текчелеринин эсинде. Нурпен пластик терезелери жана тактайлары бактылуу окуялар үчүн жаралган.
Yurtimiz va butun dunyodagi eng muhim xabarlar bizda. Dolzarb mavzular haqida dolzarb suhbatlar bizda. Oramizdagi odamlar va ularning qiziqarli taqdirlari bizda. Hayotingizda chindan ham asqatadigan foydali maslahatlar bizda. Show biznes olami yangiliklari, Scanword va latifalar bari bizda. Biz yangi, ammo sizga begona bo'lmagan gazeta. Bizni o'qing. Biz xolis nazar Турецкие авиалинии вновь предоставляют вам выгодные предложения. Летайте турецкими авиалиниями из Оша в Анталью по ценам от 170 евро 4 раза в неделю. Turkish Airlines. Widen your world. Сиз жиналган түшүмгө канаат болуп жатасызбы? Сиз өстүргөн жашылча жемиштери сиз калагандай чоң, кооз жана даамдуу эмеспи? Атайын сиз үчүн Израилдин окумуштуулары Nutrivant жер семирткичтеринин кайталангыз жаңы тизмегин иштеп чыгарды. Nutrivant мөмөлөрдүн көлөмүн чоңойтуп, алардын эртерээк бышып жетилишине жардам берет да, иммунитетин күчөтөт. Жана температуранын чукул өзгөрүүлөрүнө болгон туруктуулугун жогорулатып, ошондой эле өсүмдүктүн ичиндеги белоктун өлчөмүн көбөйтөт. Ал өсүмдүктүн теңин бузбайт жана пестицидтердин натыйжалыгын өөрчүтөт. Nutrivant анын тендеши жок. Күлүңүз азизлер, өмүрүңүз узак болот. Этибар радиосу Шаер Шоу кунуклар ва зукурлар талабында. Биринчи маусум финал боскучуна тамаша кылышка таклиф кылабыз. Күлчү 16 май Закыр Мухаммад Бобур театры билетсиз. 12:00 болот отада. Шаер Шоу финал боскучунда эң күчлү Сара Жамодар. Аял тош, окей, идеал. Кыргызстан жаштары терма жамодар билдишинде. Мыныкап күлүшүнө кокулган ва күлчү ыхлосмартларына таклиф кылабыз. Концерт дастурумас 16 май Закырдан Мухаммад Бобур театрында бүлеп отада. Бошланыш вакты 12:00. Чыктыларыңыз сатып алышка шошылыңыз. Маалымат үчүн ракамдар 555 04 03 64 555 13 32 42. Кунаклар ва зүкөлөр тарлава. Зерикишке эсе хожат жок. Хомилдарыбыз домашний компьютерлер савдо маркезе. Радиохон мухлислари, сизлар Мунаввар кун дастурини тамоша қиляпсиз. Бизнинг бугунги суҳбатдошимиз, дастурмиз меҳмони Ош садоси газетасининг етакчи журналистларидан бири бўлган Санталатхон Файзуллаева бўлади. Санталат апа, суҳбатимизни давом эттирамиз. Ана шу касбингиз ҳақида суҳбатлашаяптдик. Давом эттиришингиз. Энди ашу қимматчилик паятлари экан, ашу Усмон Юсупов, Исо Разақов дадам бошқариётган техникаларни кўриб туриб Kış külleri yetti kabuğu dedi mükafat kıyan. İni dedim o buğdaylarda yüge attırmazdan şunu de köçü değil ama hadi ki takat bergen neç kilodan tesliyem. Şimdi dedim cüdeyim hali matbuat ki yakın insan bugün. Kattala bilen yaplaşken başka kıyan. Özbekistan'dan Abdullah Aripov, yani bir katar şairler kesi dadamı yoklap geçerdi. Bu misli dadam şairmez, yazıcımaz. Demek yazıcılar üyelerge ona şu yaşlık payetleri izlen oku geliştirişerdi. Geliştirişerdi, hazır geçe eslaşerdi. İnek ki gün kızlarda okutuş ancak problemi bugün. Yani mehtapta yaşı okudik, ailede 6 farsan dedik, Türk kız 2 oğul. İndi dadam aytdı ki, men mehtabdi bitirgandı, yurist ham bu mahçıydım. İndi aytdı ki, yo dedim, men dedi, soğuk temirler, çengeler, silardı bakkaman. Men dedi, bu soğuk adamların en andakası gəm, mütabarı gəm, iş almayım ben. Başka soğuk talihim dedi, jurnalist bulsam, məlim, desem, bacı anıdır, razıman, de başınıqı dedi. Nekin Taşkent'e bağırdım, okuşke tavşırganı bağırsam, o şüphetleri jurnalistikede bir yıllık iş stajist bulmuşsa, o miydik yani dokumentist. Kayıt geldim. Kayıt gelip, nemek işe girip,
Uş sadası ki işe kirdim karakteri. Demek ana şu birinci bozkışlardan bulup uş sadası gazetesi kirip kaldız. Ana şu işler jarayonida köp yıllık iş tecrübeniz devamında nimalarını topdingiz u nimalarını yo'qotdingiz. Şu haqida ham o'tirib olasiz. Nodira ham 68-yilda yılda men şu gazeteye geldim. Şu paytgacha şu gazetede benim hayatım. Men hali köçede ayollar bo'ladi konu koşularımız. Gaplashib tursa ba'zi havas ham qilamashlarga. Albatta. Haligi mana bemalol ko'chada turibdi deb. Bizni hayotimiz unaqa kechmadi singlim. Ertaman ketamiz. Ayniqsa sovet davrida biz harbiylarda ishlaganmiz, jurnalistlar. Haftada 5 martadan katta tirajda chiqamiz. Kremldan kutamiz buyruqlarni. Siyezlar kela bo'ladi. Siyezlarda haftada endi mana shu havas qilgan ekansiz o'sha ayollarga jurnalist bo'lmaganingizda ham qaysi kasb tanlagan bo'lardingiz? Endi jurnalist bo'lmaganimda aytolmayman kim bo'lardimikin. Ama çiz tırnağımla hareket kılgamın jurnalist bulamam de. Bir ikinciden olsa, oşki gelişmem anca kıyım oldu, okuş tamamla gelmemden kıyım. Biz o vaxta Özbekistan televiziyonu yaş kızlar davrası bulardım. Şu yerlerde pratik yakılardık, hani kısa pratik yerlerde o şehirde otardık. Kegi inne kegin 3-4 da kızlardı Özbekistan televiziyonu yazmak ki müşahap kaldı. Ketmişler hoş gidip. Hoş ki umman aşı özüyler, şahriler gidip. Rahmetlik Batıbayak Yusuf degen adam vardı. Şu adam özü Özbekistan, Korakol Pakistan'dan bugün. Falaydı kardeşi bilen bizi Kırgızistan hakikati gazetesi işleyen bir şey geldi. Kim hoş ki kepogen. Şu adam hoş ki biz okuştu bitirgen yıllarımız. Toshkent'de merkezi komitette naşırlar, matbuat sektörünün başlığı bu kıyam. Şu adam beni oşki gelişim için katta yordam bergen de. Demek ki savalımız jurnalist bulmaganizde kandı kasb tanlagan bulardiz de geldim. Yani Nadir Han mi aytyapman ki sizge şu jurnalistik bulaman deyip anca tosurlarda basıp ötken ben. Albatta. Bu siz hayatım tasavvur kılamazdım. Men jurnalistikam bir gine gazete bilan bog'lamasdim harakat qilganman. Xuddi sizlar kabi. O'sh radiosi bordi o'sh paytlari. Jo'lan aka Mamitov degan odam ishlardi. Men ustozim deb hisoblayman bu odamni. Demak, jurnalist bo'lsam ham bo'laman, bo'lmasam ham bo'laman degan fikr bo'lgan ekanda. Bo'lgan fikr. Santalat opa, shunday kasb egalari borki, har qanday qurilish yoki baland binolar bo'lmasin, ravon yo'llar bo'lmasin, albatta o'sha kasb egalarsiz tasavvur qila olmaymiz-da. Keling, navbatdagi sahifamizda ana shu kasb egalari haqida bir ma'lumotga ega bo'lamiz. Talabalar estakada köprigining qurilishi bilan tanishish uchun kelishdi. Köprikni qurish uchun bosqichga bo'lingan. Osma köprikning uzunligi 450 metr, eni 18 metr. Mazkur qurilishda geodezchilarning hissasi katta. Mahalliy hukumat vakillari ham tez-tez qurilish ishlaridan xabar olgani kelib turadi. Bularning jumushi uchun bir строительство bo'lib turgan yerga obязательно геологический изыскание bo'ladi. Ошол жердин ушул qurilishga mumkin же mumkin emas деп үчүн булар заключение берет. Ошо булардын иши аябай керектүү иш бул курулуш иштеринде мына көрүп атасыздар мына эң чоң бир биздин курулушта бүгүнкү күндө практикада жүрүп атышат. Андан сырткары ушул мосттун проекттин чеген авторлор дагы ар дайым көзөмөл жүргүзүп атышат ушул надзор боюнчачы. Курулуш өзүнчө негизи бардык асты түбү геодезиядан башталат. Геодезияны билбесе адам өзү курулушту баштай албайт. Геодезия деген опоралар бар, точкалар бар деген нерсе, значит, өзү бир закреплённый отметкалар, өкмөт отметкалары бар. Ошоган байланыштуу бардык дүйнөдө бар нерсе бир өзүнчө триангуляционный пункттарга байланган болот негизи. Ошоган байланыштуу, ошоган байланып туруп любой башталган курулуш, бардык курулуш ошону отметкасына карап туруп чыгат негизи. Бардык имараттар салынабы, көпүрөлөр, жолдор
birbirine baylanıştı bolu. Oşol bol geodeziski toçka poro degen nerse oşundan başladı. 2000-nji yilgacha geodeziya tarmog'ida o'qish uchun chet o'lkaga borib tahsil olinar edi. 2001-nji yildan boshlab respublikamiz hududida mazkur soha uchun maxsus o'quv yurti ochildi. Qo'shni davlatlarda bilim olib kelib ishlayotgan o'z kasbining mutaxassislari o'z tajribalarini yosh avlodga o'rgatishni istashmadi. Shu sababli bu sohada raqobat kuchli. Konstruksiyalarni o'z o'rnidan keltiraveriz. Значит, биг деген uning plajni положениясын келтиреди. Ondan sirtqari geodeziyadan da aytib ketadigan bo'lsam, стройка башталбастан алдын съемка мезгилинде, а баштаган жасоо мезгилинде геодезия милдети жок. Андан кийин проектирование кетет. Проектирование кийин дагы кайра геодезияга кайрылат. Себеби разбивочный иштер аткарылат. Erkin aka bu ko'prikning qurilishiga qo'shgan hissasi katta ekanini ta'kidlaydi. Chunki o'z kasbining mutaxassisi qatori mazkur qurilishning boshidan boshlab oxirigacha qatnashadi. Uning boshqa geodezchilardan farqi shundaki, bo'lajak hamkasblardan maslahatlarini ayamaydi. Geodeziya shu kasbiga tuzdan tuz informatsiya ozroq bo'lib jatat. Ema noy bizga kelgan bolalar obizatelno so'zsiz kelib o'qishni boshlaganda обязательно математика, бу естественные науки, математика, физика деген дисциплиналарды, анан тил шундай дисциплиналарды өтө катуу билгени өтө жакшы болот. Шаһрыбыз тараккыят жолунда барыяткандыгы боюнча көп курулуштар алып барылмакта. Шу боюнча мазкур тармакта иш менен таминланыш кулай дейт Элдос. У хам гуруктошлары менен бирге көпрүк курулушу менен таанышканы келген. Элдос тандаган кәсбидан афсусланмасын билдирди. Бул кесип эң эле өзгөчө кесип, эң эле кызыктуу кесип десем да болот да. Кесиптердин арасынан эң эле өзгөчөт ушул. Ошондуктан өзгөчө болот, бирок биздин элге азырынча жакшы сиңелек. Ошондуктан мен буну көбүнчө элге таанытайын деген максатта дагы ушул кесипти тандап алдым. Geodeziya atamasi yerning üstki kısmını ölçüş yoki uzoq vaqtdan beri uning o'zgarish jarayonini aniqlovchi kasb egalari. Mazkur kasbni tanlash uchun geometriya, matematika, fizika fanlarini yaxshi o'zlashtirish talab qilinadi. Chunki unda ishni aniq hisob chiqarish bilan bevosita bog'liq. Qurilish ishlarida ko'p arxitektor xodimlarining ishini bilishadi, biroq me'morgacha geodeziya sohasi vakillari ishni bajarishadi. Geodeziya eng bunday kerakli kasbda. Misol biz arxitektorlar yerning relyefini, yerning syomkasini, yerning bunday Relefin je bolmasa syomkasın boyunca biz proyekt jasay albaybız. Mına hazırkı şaharda kurulup atkan zanalardın barlığı geodeziya, to есть syomkası jok, stroyka kıla albaydı. Otoşon üçin biz bulardın, geodezistlerdin emgegini alan, anan biz proyekti, dizayn, landşaft diye başka şol nerseler. Mazkur sohani tanlagan Tongsulu guruhda yolg'iz qiz. Yigitlar bilan bir tarmoqda tahsil olayotgan qahramonimiz nima sababdan ushbu kasbni tanlaganini shunday tushuntirdi. Bu kasbni ayta olmayman, shu только baldar o'qish kerak debchi. Bu o'zing yaxshi ko'rsang, kasbning qiyinchiligi je nimasi bo'lib hisoblanmaydi. Главный o'zingni yaxshi deb o'shol. Bir oq. Bo'ldi. Geodeziya kasbi iqtisodiy xizmat ko'rsatish, qurilish, yer zaxiralarini boshqarishda tog'kon geologik tekshiruv va boshqa qurilish ishlarida xavfsizlik uchun qo'llaniladi. Bular negizinen o'shul berilgan tochkaga, berilgan tochkani biz hozir o'shul ko'rsatib berdim, o'shul tochkadan gorizontallik, vertikallik burchni qantib o'lchovni o'rganish. Andan keyin o'shul pribordun teodolitning yordami bilan aralikni o'lchovni, an o'shul pribordun yordami bilan biyiklikni o'lchovni o'rganyapman. Ошол эле теодолиттин жардамы менен ушул жердеги берилген чакан участоктун топографиялык планын түзгөн үйрөнөт. Ал эми жанында турган нивдер деген прибордун жардамы менен ушул эле территориядагы берилген точкалардын бийиктигин аныктоону жана аралыкты аныктоону үйрөнөт. Жол болсо жанагындай эле жөнөкөй нерсени айта турган болсом, осадка деформации зданий. Основно ушул эки приборго таянып жумуш аткарат да, ошон үчүн мен дайыма практикалык сабактарды негизинен сырттай өткөрөм.
Geodeziya kasbini tanlaganlarning oylik maoshi qo'shni o'lkalarda yuqori. O'rta hisobda 60 ming rubl. Bizning yurtimizda mazkur soha egalari 20 mingga yaqin maosh olishadi. Biron bir kasbni egallash uchun daromaddan ham yuqori unga bo'lgan sadoqat yuqori turadi. Qanday kasbni tanlama birinchisi bo'l, chunki har bir kasb ardoqli. Qadrli Onajon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Bizning bugungi suhbatdoshimiz O'sh sadosi gazetasining yetakchi jurnalistlaridan biri Santaratxon Fayzullayeva bo'ladi. Opa, suhbatimizni yana davom ettiramiz. Keling endi oilangiz haqida suhbatlashsak, ko'proq oila davrasida o'tirganda nimalar haqida suhbatlashasizlar? Nodirxon, men sizga yuqorida aytib o'tib ketdim, biz harbiylarda ishlaganmiz deb. Masalan, soat 5da redaktor aytsa, bugun soat 7da Qizilqiyada majlisga qatnashasiz desa, 5da biz chiqib ketib Qizilqiyaga yetib borishimiz kerak. Kechqurunlar navbatchiliklar qilamiz. Aytdim, Moskvada sizlar bo'ladi, katta o'shunda qop ketishlarimiz kerak gazetadan. Hali erkak kishidagi ishlashimiz kerak. Yo'q, men Qizilqiyaga bormayman, yo bir yerga bormayman degan gap yo'q. Shuning uchun bizni jurnalist ayollarni ko'pini oiladan omad chopmadi. Nima gap? Yo u yog'ini tanlashimiz kerak edi, yo bu yog'ni tanlashimiz kerak edi. Endi qizim bor, Saidaxon, oliy ma'lumotli, hunar egasi, ikkita o'g'il nevaram bor. Nevaralarim juda ish qilib, ko'z tegmasin, o'qishga berilgan, sportga berilgan yigitlar. Endi oilada gap so'zlarga kelganingizda, biz oilamizda hali bolalar o'rtasida bizda haligi tashqaridan har xil gap bo'lmaydi. Masalan, mana o'sh voqealari davrida o'ylang, bizda hech qanday bu narsa. Endi mana shu yerda yana bir savol tug'ilibdi. Qo'shnichilik, ming yilchilik degan so'zlar bor-da xalqimizda. Bu haqida sizning fikringiz qanday? Endi ko'p qavatli uylarda turaman, boshqa qavatlarda. Bu yerda biz oralash millatlar yashaymiz. Bizga hech qanaqa har xil o'rtadagi nimalar ta'sir qilmaydi. Burun qanday yaqin qadrdon bo'lsak, shundaymiz. Rahmat. Bizda yana bir sahifa bor ekan. Ayol kishi borki, u doim go'zal bo'lishni istaydi. Qadrdon tosh oynasini o'zini eng yaqin hamrohi sifatida qadrlaydiganlar ham bor ekan. Shunday ekan, yuzimiz yanada nafis va maftunkor bo'lishi uchun biz parvarishga e'tibor berishimiz kerak ekan. Keling, hozir hamkasbim Dilafruz Dadajonova tayyorlagan sahifani birgalikda Santalatib tomosha qilaylik. Keling. Kimdir faqat tadbirlari mehmondorchilikka otlanganda pardoz vositalari bilan foydalansa, kimlardir uydan 5 qadam naridagi do'konga chiqib kelish uchun ham yarim soatlik pardoz andozni amalga oshiradi. Har qaysi holatda ham o'zimiz yaratgan go'zallik uzoq muddat saqlanishini istaymiz. Buning uchun esa vizaj san'atining ayrim sirlaridan voqif bo'lish zarar qilmaydi. Terini namlantiring. Yuz terisini muntazam namlantiruvchi vositalar bilan parvarishlab turing. Pardoz oldidan yupqa qilib, namlantiruvchi krem surting. U yuz terisiga singishi uchun esa taxminan yarim soatcha kutish kerak. Bu kabi vositalaringiz bo'lmasa, yuzingizni bir necha bor go'h sovuq, go'h issiq suvda yuvinda sochiq bilan artmang. Teri tabiiy ravishda qurishiga qo'yib bering. Agar teri suvsizlikdan aziyat chekmasa, pardoz bir tekis ko'rinadi. Tonal kremi ham ajinlarni oshkor etib qo'ymaydi. Bundan tashqari, kun davomida pardozda yurish natijasida teri qurishni boshlaydi. Shu bois namlantiruvchi vositalardan foydalanishni o'zingiz uchun shart deb biling. Tarkibi bilan tanishing. Ko'zga qarshida qanchalik ko'p kosmetik vositalardan foydalangan bo'lsangiz, kun davomida pardozingizni shuncha ko'p to'g'rilab turish kerak bo'ladi. Chunki yuz terisi nafas ola olmay, teri yog' ishlab chiqara boshlaydi. Maslahatimiz, kosmetik vositalarning asosini suv hamda gel tashkil etganlardan foydalaning.
Qoshingizni albatta bo'yang. Yodda tuting, qoshga qora qalam surtish mumkin emas. Jigarrang va kul rang qalamlardan foydalaning. Qosh va ko'z uchun qalamlar alohida bo'ladi. Ularning tarkibi va yumshoq qattiqligi bir-biridan farqlanadi. Qoshni bo'yashda qalam uchi markazdan chetga qarab harakatlantiriladi. Natijani mustahkamlash uchun qosh taroqchasi bilan pastdan yuqoriga qarab taraladi. Agar qoshlaringiz ingichka terilgan bo'lsa, qalamning o'rniga soch rangingizdan 2 ton yuqori jeng rangidan foydalanib shakl berishingiz mumkin. Kipriklaringiz kamon bo'lsin. Kipriklarni tush bilan bo'yagandan so'ng qora nuqtachalar hosil bo'lmasligi uchun ayrim qoidalarni bajarish kerak. Pardoz jarayonida tushni kipriklarga 2 qavat surtish tavsiya etiladi. Birinchi martasida zigzag harakatlar bilan kiprikning ildizidan uchiga qarab yo'naltirish lozim. Ikkinchi martasida esa kiprikning ildizidan uchiga qarab vertikal harakatlantiriladi. Pastki kipriklarni ham tush bilan bo'yash shart. Lab emas, nag'unchaning o'zi. Surtgan lab bo'yog'ingiz kun davomida yilib ketmasin desangiz, quyidagi tavsiyaga amal qiling. Avval lab uchun balzam surting. Labga yengil harakatlar bilan qog'oz sochiqchani tekkizib, balzamning ortiqchasini shindirib oling. Dudoqlar chetiga qalam bilan chizib, lab bo'yog'i surting. Jarayonni yana qog'oz sochiqchaga pomadani biroz shindirish bilan yakunlaysiz. So'nggi va asosiy tavsiya. Har dam pardozingizni tuzatishga harakat qilavermang. Yuzga ko'p teginish natijasida pardoz o'z holatini yo'qotishi mumkinligi yodingizdan chiqmasin. Muhtaram radiojon muxlislari, dasturlarimiz davom etadi. Suhbatimizni esa shu yerni o'zida davom ettiramiz. Santalat opa, dasturimiz shu yerda davom etadi. Ana shu faoliyatingiz davomida bir qiziq, bir voqealar bo'lgan paytlar bo'lganmi? O'shalarni bir eslasangiz. 26 yoshda edim. Nimada To'xtaul tumanida markaziy rayon kasalxonasi qurilib, ishga topshiriladigan bo'lib qoldi. Redaktor tezda keting dedi. Kechikpay qanday ketdim desam, Pamir yo'liga borsanglar kamazlar ketadi dedi. Kamazga chiqib olasizlar dedi. Men o'zim yolg'iz borib turibman, yaxshi bitta kamaz kelib qoldi, chiqib oldim. Men ketyapmiz. Qora ko'lga kelganimizda kechqurun bir odam mashina to'xtatdi. Lekin endi shofyor tiqilib ketmaylik dedi shekilli, kabinaga to'xtamoqdi. Men aytdim, aka to'xtang, shu odam men o'g'olaylik, tunda qolib ketmasin dedim. To'xtadi, keldi. U o'sh janrig'ini redaktori rahmatli Tursunboyga Qodirboyev ekan. To'xtab uyga ketayotgan ekan. Asheri kelganda mashina buzilib to'xtab qolgan ekan. Ine birga ketdik. Ertasiga Bishkekdan Sultan Ibrohimov keldi, Qurshoyev va boshqa rahbarlar kelib meni ko'rib turib Sultan Ibrohimov hayron bo'lib qoldi. Keyin tadbir balnis ochilishi tadbir tugagandan keyin oldiga chaqirib, "Sen kim jo'natdi shu yoqqa?" dedi. Redaktor jo'natdi desam, Barb Rispayevni ogohlantirdi. Odiljon Obidovga aytib qo'y, bunaqa yillar yosh qizlar jo'natmasin deb. Inni Komil Otaxonovga tayinladim. Uyiga oborib qo'yib, keyin menga andiqa berasan deb. Siz ham qo'rqmasdan ketavergan ekansiz. Qo'rqmasdan ketaribman. Chotqolga bordim. Chotqolga borsam Toshboy Aydardir, Aydar deb sotsialistik mehnat qahramoni bo'lgan cho'pon bor ekan, bor edi. Shu odam haqida yozgani bordim. Hali kishi men dedi, umrimda chotqolga kelgan jonli ayol jurnalisti birinchi ko'rishim deb oyog'im tagiga qo'y so'ygan. Demak, qiziq nimalar ham bo'lib turadi, deng. Bo'lgan, ko'p bo'lgan bunaqa narsa. Endi bu paytda faxrlanib ketsangiz kerak, jurnalistikani tanlagan. Gapirmang. So'yinganimdan katta o'cherk yozganman. Ashu cho'pon og'a haqida-da. Ha, katta rahmat, Santalat opa. Bugungi kunda ana shu gazetada yosh jurnalistlarni kam ko'rayapmiz-da. Bunga nima sabab deb o'ylaysiz? Nodirxon, men aytayapmanki, odamlar, yoshlar o'zini televiziya, radiolarga uryapti. Oldingi bu radio boshqalarga gazeta orqali chiqib borishni o'ylashmayapti. Lekin o'qishmaydi hozirgi yoshlar. Masalan, o'ylang, biz Sholixov, Tolstoy, boshqa o'zbek adabiyot, qirg'iz adabiyot
kumulab yürüp okuyamız kitablardı. Hazırgeç okuşka harekat kılamız. Okumazdan jurnalist bulamaydı, köp okumagan adam. Aynısı gazetede işlamaydı. Bu masuliyatı yelkesle kötürme yaptı yaşlar. Aşın için gazetede borma yaptı. Kim yaptı? Rahmat, bizde bana intimok teleradio kampanyası numasada, koşada biz degen gazete nashr etila boshladi da o'qigan bo'lsangiz kerak. Ana shu gazetamiz haqida bir yetakchi jurnalist sifatida o'zingizni fikrlaringizni bildirsangiz. Men mana shu gazeta chiqayotganini eshitganimizda biz quvonib ketdik. Masalan, Bishkekda Olam gazetasi, Olam gazetasi chiqqanda men yugurib yurdim so'yinganimdan da. Nima bo'lsa ham yana bitta matbuot organi ko'paydi deb. Buni ham masalan biz men juda chiroyli qabul qildim. Nimaga biz haligi raqobatda ham sof ko'ngil, erkin, oq ko'ngil bilan raqobatdosh bo'lish kerak-da. Endi bu gazeta hali sizlar endi boshladinglar. Biz masalan bizni gazeta salkam 90 yilga yaqinlashib qolyapti. Ömri uzoq bo'lsin. O'qi gazetalar ko'paysin. Gazetani qo'llab-quvvatlasin odamlarimiz. Albatta bu yaxshi narsa. Santala tepa shu o'rinda bir bizga ajratilgan vaqtimiz ham nihoyalab boryapti-da, ana shu fursatdan foydalanib ham shaharlarimizga, ham kasblarimizga o'zingizni tilaklaringizni bildirib o'tsangiz. Endi mana gazetalarimiz o'sh savdosi, o'sh shami, mana bular safiga biz qo'shildi. Shu ham shaharlarimiz o'zini matbuot organini qo'llab-quvvatlash kerak. Bu qo'llab-quvvatlash deganda pul yo bir narsadan emas, obuna bo'lish kerak. Shu narsalarni yozilib o'qishi kerak. Mana majlis yuqori parlament majlislarida aytishdi, bir yerga borib prezident kim desa Karimov deyishyapti degan gaplarni aytishdi. Hammasi shu oilamizga gazetani kirib bormasligi. Agar gazetalar kirib borsa, shu yoshlar o'qib prezidentimiz kim, gubernatorimiz kim, mer kim, shularni hammasini yaxshi bilish bo'lgan bo'ladi. Katta rahmat, mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Studiyamizga yana bir bora xush kelibsiz. Rahmat sizlarga. Muhtaram Onajon muxlislari, shuning bilan bizlarga ajratilgan vaqt ham oxirlab bormoqda. Yana sizlar bilan kelgusi dasturlarimizda didor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.